Amerikada yangi qonun qabul qilindi. Endi ingliz tilini bilmasang, na права, na green card. Politsiya to'xtatadi. Tushunmadingmi? Dispetcher bilan noto'g'ri gapirdingmi? Yukni yo'qotding. DMVda imtihon topshira olmadingmi? Права bekor. Har kuni shunday muhojirlar yo'lda adashmoqda. Sababi bitta: ingliz tilini bilmaydi. Erimiz kuni bilan yo'llarda, biz esa bolalar bilan uyda. Do'konga chiqamiz, dorixonaga boramiz, lekin ingliz tilini bilmaslik nima qilamiz? Bolamiz kasal, o'zimiz kasal, lekin ayta olmaymiz, chunki til yo'q. Hozir Amerikada qonun o'zgardi. Trakchi haydovchi bo'lish uchun ingliz tili shart. Bilmasangiz, litsenziyangizni yo'qotasiz. Kurslarga borishga vaqt yo'q. Bolani qoldirib bo'lmaydi. Ishlash kerak. Shu yerda sizga yordamga Fela keladi. Hech qayerga bormaysiz, sun'iy intellekt bilan uydan turib o'rganasiz. O'zingizga kerakli so'zlar, siz ishlatadigan terminlar bilan o'rganasiz. Gapira olasiz, yordam so'raysiz, ishni saqlab qolasiz. Good morning, sir. Could you please pull over to the side of the road for a routine inspection? Of course, officer. What seems to be the reason for this stop? Good morning, sir. Could you please pull over to the side of the road for a routine inspection? Fela siz uchun, oilangiz uchun, kelajagingiz uchun.